Dastlabki savol. Onlayn ta'lim jarayonida farzandlarimning kundalik kom tizimiga uyga vazifalarni yuklashda muammolar yuzaga kelmoqda. Vaqtida yuklanmagan uy vazifa uchun esa o'qituvchilar tomonidan baholar pasaytirilmoqda. Shu muammoning yechimi bormi? Javob. Dastlab aytish joizki, Xalq ta'lim vazirligi ko'proq murojaatlarni inobatga olgan holda o'qituvchi va ota-onalarga qulaylik tug'dirish maqsadida masofaviy ta'lim davri yakuniga qadar elektron kundalik platformasi bilan bog'liq bir qator cheklov va talablarni bekor qilmoqda. Yuqoridagi savolga qaytadigan bo'lsak, endilikda o'qituvchilar uyga vazifalarni o'quvchi va ota-onalar bilan kelishgan holda kundalik kom tizimi yoki istalgan boshqa ijtimoiy tarmoq va messenger yordamida qabul qilishlari mumkinligini ma'lum qilamiz. Bunda televiziya orqali efirga uzatilayotgan fanlar doirasida o'qituvchilar tomonidan berilayotgan uyga vazifalar onlayn maktab televizion dasturi orqali efirga uzatilayotgan darslarga mos bo'lishi lozim. Uyga vazifa topshirilgandan keyin o'qituvchilar tomonidan ularni baholash va qo'yilgan baholarni kundalik kom tizimiga yoki kundalik kom joriy qilinmagan maktablarda bosma shakldagi sinf jurnallariga qo'yish uchun 5 kun muddat beriladi.